Hammaga assalomu alaykum. Yangi obyektimiz Yakkasaroy rayonida joylashgan ЖК Parisien 2 qavatli uyimizni dupleks 170 umumiy kvadratni metr, 5 ta xona, 3 ta sanuzel. Remontlarimiz Eurolux. Mebellari Italiyaga qilinilgan, juda ham sifatli. Kirishimizda o'ng qo'limizda oshxona. Juda ham chiroyli. Hamma xonada radiator va tepa polni ham bor. Hozir polni obzor qilib ko'rsatib beraman. Kirib, shundoq kirib yashaydigan uyimizni. Bu oxirgi mana bu model oshxona qilingan. Bloom sistema. Bu yoqda ham juda udobno, mana bunaqa qoshiq vilka uchun qo'yilgan qilingan. Pasuda moyka. Bu yoqda ham mana bunaqa bloom. Bemalol yosh bola bo'lsa, mana buni tushirib ishlatsa bo'ladi. Oyi, olib berib yuboring deb aytishmaydi. Katta xolodilnik. Полная необычная черно-белая гамма клинян. Вот родительский хона, йоки гостевой хона. Бьёдом бемало утро. Матрасли хамаса итальянский. Ты еди матраста? Kiyim qo'yadigan joylar bor. Bemalol ochib qo'ysiz bo'ladi. Pastida alohida sanuzel. Chorni matovi unitaz. Bitta zal. Мебельлар хамас сифатли. Стул ва мягкий мебель қўйилган. Бу ёқда балкон, балкон ҳали охиргача битмаган. Бу ерда бўлади барбекю. Как летняя кухня. Це ванна, душова. Дохази налян курсатама, бути пылесос, чилилян, хосіз беймалон, хосіз болады. Ва тегіде ойо хуядыян. Полочка клинген запасной. Бу биринчи қабатымыз. 8-чи қабат ва 9-чи этаж дуплекс. Бута мамнака декоративный люстра. Читаем узун. Бу кечаси мисол учун шундай босып автоматически ёнадиган зина. Тепада иккита детский ва спальня. Бу ёрда детский хона қизлар учун. Ikkita rabochiy zona qilingan. Ko'pchilik ikkita kravat qurib bitta rabochiy zona qilishadi. Bu yoqda esa ikkita. Imomnaqa rezetkani. Yopib, bemalol ochib qo'ysiz bo'ladi. Hamma matrasga 3 yil garantiya. Bu yoqda yana nima udobno? Tegida ochib bemalol kiyim taxlitsa bo'ladi.
Bu ikincisi dedi o'g'il bolaga qilingan. Bu yerda bemalol o'tirib, o'rtoqlari bilan dam olib, televizor qo'yib, PlayStation o'ynasa bo'ladi. ЖК Парисен, Якосарайский район, ориентир Мукими мост. Застройщик Лекулный хаус. Малымат учу 90 3 9 64 00. Риэлтор Сабина.